assalomu alaykum youtube kanalimiz obunachilari sizlar bilan yana bir bor Ismoilib. bu safargi videoyimiz ham sizlarga juda ham bir yoqadi deb o'ylayman chunki bu safargi videoyimizda juda ham bir noyob akkauntga Season Pass ochib ko'ramiz ushbu akkauntni ko'rganda yo'q sizlar qanday qilib nega bunday deb o'rishingiz aniq chunki bu akkauntning mana tanga va olmoslari ham juda ko'p va akkauntning o'zi ham juda ham noyob akkaunt hisoblanadi chunki yaxshilab e'tibor qaratsangiz darajasi 80 dan oshgan futbolchilar ham ko'k rangli kartalarda turishibdi buning sababi esa juda oddiy chunki yangi tartibda chiqqan dls 21, DLS 20 larda mana shunday xatoliklar ham bo'lib turgan va aynan o'sha paytda esa ushbu futbolchilar sotib olingan ushbu akkauntga hozirgi DLS 24 larda bunday xatolar bo'lmasa kerak lekin avvalgi dlaslarda bo'lgan xatolarni to'g'rirlamaganligi uchun mana shunday futbolchilar hozir ham darajasi yuqori bo'lsa ham ko'k kartali holatda turishibdi hozir ushbu akkauntdagi futbolchilarni kuchaytiradigan bo'lsak sariq kartali futbolchilarning ful bo'lganida darajasi to'qsondan ko'tarilganligi uchun qora rangga kirib ular qora rangli ful bo'lishadi ko'k kartali futbolchilar esa xuddi o'shanday ko'k ful holatga kelib qolishadi nima ham derdik dls yigirmalarda mana shunday g'ayrioddiy xatoliklar bo'lganligi uchun mana shunday noyob akkauntlar saqlanib qolingan ekan hozir asosiy tarkibga barcha ko'k kartali futbolchilarni yig'ib oldim e'tibor qaratsangiz ushbu futbolchilarning reytingi asosan sakson uchdan oshmagan chunki dalas yigirmalarda sakson uchdan pastroq bo'lgan mana shunday futbolchilar transferlarda ko'k kartali holatda paydo bo'lib qolar edi ushbu akkauntni qayerdan oldingiz deb so'raydiganlarga ushbu akkaunt albatta vyetnamliklardan sotib olindi va uning narxi qimmatroq bo'lsa ham sanjar admin buni sotib olaverdi qiziqib va olmoslarga to'xtaladigan bo'lsak islombek adminimiz ularni ishonchli tarzda yig'ib berdi va men esa shunchaki sezon paslar ochib ushbu akkaunt kuchayishiga o'z hissamni qo'shmoqdaman ha aytgancha ko'ryapsizlar sezon past menda sizlarga qaraganda arzonroq ochiladi taxminan menga ellik ikki ming so'mlarga tushadigan bo'lsa sizlarga obunachilarimizga buni ellik besh ming so'mdan olib berishimiz mumkin aksiya kelmagan holatini va aksiya kelgan bo'lsa uni o'ttiz ming so'mga ochib beraveramiz albatta hammasi ishonchli telegramdan ismoilov nol yetti o'n to'rtga yozib biroz vaqt kutib tursangiz albatta sizlarga bog'lanib karta raqami aytiladi ism familiya ismoilov ilhomjon bo'lib chiqadi boshqalarga aldanib qolish yo'q va sezonpasdagi barcha bonuslarni ushbu akkauntga olib olamiz sezon pasning rangiga to'xtaladigan bo'lsak uning rangi hozir qizil rangda va ds 24 da har sezonda uning rangi o'zgarib turmoqda menimcha bu odamlarni sezon pas ochishga qiziqtirish uchun qilingan ishlar deb o'ylayman va buning rangini bonuslarga umuman aloqasi yo'q sezon pasni aksiya kelgan paytda ochsangiz ham aksiya kelmagan paytda ochsangiz ham ko'rib turganingizdek sizlarga mana shunday bonuslar bir xil tarzda beriladi faqatgina narxi aksiya kelgan paytda ikki barabar arzonroq ko'rinadi hozir biz sezon pasdagi bonuslarni olib oldik va sezon past ochtirganlar uchun missiyalardagi bonuslar ham bor ekan bizda ularni ham olib olishimiz kerak o'tgan galgi videolarda bular haqidagi barcha ma'lumotlarni berib o'tgan edim va bu safar mana sezon pas ochib ushbu bonuslarni olmoqdamiz ko'pchilik sezon passni bir sezon aksiya kelgandan keyin keyingi sezon aksiya kelmasligini bilib sezonning boshidayoq ochtirib qo'ymoqda chunki mana shunday kunlik bonuslar olishda sezon passni ertaroq ochtirgan yaxshi bo'ladi sezon sezonasni ertaroq ochkizdirib har kuni missiyalar bajarib mana shunday bonuslarni olib yurish imkoniyatingiz bo'ladi va bizda haftalik missiyalar ham bajarilib qolinibdi undagi bonuslarni ham olib olamiz tangavo va olmoslarga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz ular yanada ko'paydi u ham yetmagandek bizda sezon sezonpasdan kelgan futbolchi agentlar ham bor bitta kok agent va bitta sariq легендарный agent bor avval ko'k agentni ochib olamiz ko'k agent bizga sezon pas ochkizmagan bo'lsak ham sezon pasdan bonus qilib beriladi shunday agentlar ichida bizga eldor shomurodov ham chiqib qolishi mumkin uning kartasi yetmish bo'lishiga qaramasdan ko'k kartali futbolchilar turiga kiradi hozir esa bizga agentdan irlandiyalik hujumchi kuameni berdi yomon emas va buni biz sotib yuborishimiz ham mumkin endi esa sezon pass ochilgandan so'ng berilgan bonus agentdan ko'ramiz qaysi sariq kartali futbolchi berilar ekan ho'p bizda bu damfris bo'ldi inter klubini hozir himoya qilmoqda ushbu yarim himoyachi hozircha ushbu futbolchini karyera o'yinlarida o'ynatib turaveramiz qachonki tarkibni ful qilmoqchi bo'lganimizda uni sotib yuborsak ham bo'laveradi tezroq kuchaytirish uchun ko'k futbolchilarni ushbu sezonda live o'yinlari ko'proq o'ynalibdi sakson sakkiz ming k yig'ilgan va sezon tugagandan so'ng bizga 88 olmos va 1600 tanga atrofida beriladi va yanada ushbu akkauntning tanga va olmoslarini ko'paytirish imkoniyati bo'ladi ushbu videodagi akkaunt haqida va sezon pass haqida kerakli ma'lumotlarni bilib oldingiz deb o'ylayman bizning youtube kanalimizni kuzatib boring vaqt bo'lganida shunday yaxshi videolar chiqarishga harakat qilaman sizlar bilan ismoilov bo'ldi keyingi videolarda ko'rishguncha